Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Va'da berganda va aldaganda, o'zini avtoritetini o'ylamaganda, pulga sotilganda, yeb to'ymaganda, kelishilgan qoidaga bo'ysunmaganda, yo'qoladi oqibat, orada munosabat, sherigini доля siga qilgandi xiyonat. Nafsi yomon odam boshingizga balo, firibgarga gar bo'lsangiz mubtalo. Muammoni bartaraf, qara ikkala taraf, birgalikda eski gap, gapligicha gap, договор дороже денег, dard kam, kam ukam, bizani tavakkal, bizani tavakkal. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Kim bo'lishingdan qat'iy nazar, отвечай за базар. Кто ты, гнило хапуга или типа царь, oddiy пацан или типа басота. Кто ты есть на самом деле, отвечай, как оно есть в тему. Kim bo'lsang ham, соответствуй своим словам. Иши nima ayt, orqadan g'iybat или как halol mehnat или левый доход, домашний вариант или ko'cha hayot. Muammoni bartaraf, har ikkala taraf, birgalikda eski gap, gapligicha gap, договор дороже денег, dard kam, kam ukam, bizani tavakkal, bizani tavakkal. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga bitta gap, o'sha gap, qolgani bekor, kelishilgan договор. Erkakchaga.